Bo'ldi, mana kelyapman уже. Va aka. O? Telefonimni o'g'irlayapsizmi? Endi tirikchilik bizda aka. Aka, iltimos, qaytaring. Ichida telegramlarim bor-da. Yo'q, ey. Bitta o'ylab ko'ray, shu qaytarish qaytarmaslikni, maylimi? Javobini qanday aytasiz? Telefon nomeri ayting, men aytaveraman sizga. Va aka. Shuni telefon nomeringizni ayting, mani o'g'riga telefonimni o'g'irlayapti-da, qaytarish qaytarmaslik javobini aytaveradi. Ha, mayli, yozing. Ayting. 444 88 anavi 8. Bo'ldi. Mayli, aytaveraman. Endi birga yuraman siz bilan. Mayli. Va kodi nechi buni? 4 ta 0, aka. Nechinchi yilsiz, aka? 94. Ochmaydimi eshikni? Uxlab qolgan manimcha. Telefon bo'lmadimi? Bo'lsa, aytaman-ku. Lekin yosh ko'rinasiz ekan, aka. Yo'q, rostdanman. Telefon bo'lmadimi? Yo'q, bo'lgani yo'q. Nechinchi etaj? 4. Lift ishlamasa nima qilasizlar? Nima ham, ko'ramiz endi. Aka, mana shu bitta mayizni 40 ga bo'lib yeymizmi? Yo, aka, siz ham lallaku taqasizmi? Emas, bolam taqadi. Ha, bu zo'r taglikda. Bu taglikni bolaga kiydirsangiz, mazza qilib yotadi. Taglik borligini ham sezmaydi. Buni O'zbekiston bo'ylab hamma do'konlardan olsangiz bo'ladi. Uzum marketdan ham zakaz bersangiz bo'ladi. Lalakuda ishlaysizmi? Yo'q, man ham bolamni kiydiramanda. Zo'r gapirdingizda. E, telefon qilmadim, aka. A, qilsa aytaman. Aka, tushingizga kimni kirishini xohlardingiz? Bitta qizni. Ota onangizni emasmi? Bo'ling. Kim bu? Ha, o'sha o'g'ri. O'g'ri palat. Ha, aka, o'ylab ko'rdingizmi? Kechasi bilan o'ylab ko'rdim, qaytarib bera olmas ekanman. Ha, aka, endi unday qilmang. Yaxshilab o'ylab ko'rdingizmi, akajon? Ha, agar xohlasangiz, vaqt ham beraman o'ylashingizga. Bo'pti, bir oy vaqt bering, qani, shu nomerda bo'lasizmi? Shu nomerda bo'laman, aka. Давай, aloqaga chiqaman agar ma'qul bo'lsa. Silchi. Aka, bir oydan keyin javobini aytar ekan. Shu telefonga qilar ekan, yashab tursam bo'ladimi birga? Зубной pasta bormi, aka? Man tishimni yuvib kelay. Kechqurun uxlolmayman-da. Hammaga salom. Ertalabdan turib olganmiz sahardan. Savana Travel, Tailandda eng mashhur, hammani shu orollarga olib boradiku o'sha kompaniya. Bugun bizni bir aylantirmoqchi. Shaxsan o'zlari chiqib, ertalab soat 5 da turinglar, sizlarni bir joyga olib boramiz dedi. Bilmaymiz joylar qayerligini, lekin aylantirsinchi. Bir aylantirsinchi.